Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, 13 fevral 2023 yil, mana Toshkentdan Krimboy Moskvaga aziz vatandoshlar, mana kapravinamiz ketyapti. Mana Krimboy. Krimboy mana Toshkentdan Moskvaga. Akalar Toshkentdan o'tirdinglarmi? Yoqdimi mana shu avtobusni sizlarga? Yaxshi ekanmi? Qo'llab-quvvatlaysizlarmi? Hammalaring yaxshi yetolinglar. Sog' esonoma bizdan narishini o'tganmizda uzr so'rayman hammalaringdan. Rahmat aka. Kechirishlaringni so'raymiz agar kuttirib qo'yganimiz uchun. Hammalaringga oqsol yaxshi yetolinglar. Qaytishga ham unutmanglar telefon qilishdi. Xudo xolosa sizga telefon qilamiz aka. Salomat bo'linglar hammalaring, yaxshi yetolinglar. Ayamanglar. Ayamanglar shuni. O'zlaring aytdim, o'zlaring bo'lsinglar aka. Sog' bo'linglar.